Uf, Shamshod aka, jonimga tegib ketdi. Uyimdagilar har kuni sovchilik qo'ymayapti meni. Bir narsa qilsak qilaylik, bo'lmasa to'xtataylik. Bo'ldi, sen xavotir olmagin, bo'ldi, menga qo'yib bergin, o'zim hal qilaman, xo'pmi? Yaxshi. Oya, assalomu alaykum. Vaalaykum. Yaxshi oldingizmi? Oya, men yaxshi ko'rgan qizim uyiga sovchi kelib yotgan ekan. O'shan xolam bilan gaplashib ko'ring. Nima? Men senga u qizni olib bermayman deganman. Oya. Ana, Boqam akani qizini bilan gaplashib qo'yganman. Qizini beradi senga, o'shani olib beraman. Assalomu alaykum. Ha, vaalaykum assalom. Ha, Jodigar, baribir tegib oldingmi o'g'limga? Voy, oyijon, yaxshimisiz? Yaxshi dam oldingizmi? Yaxshi o'tirib olmang, ishlarni bilib qilib o'tir. Shamshod aka. Xo'p. Kelishingizdan aytgan narsam ko'ring. Xo'p. Yaxshi o'tir. Kelin. Hoyjon. Qarab tursan, shu kampir. Armiyaga jo'natganda 5 soat yo'l bo'lib ketdingiz. Mana agarodda o'tirib kim yuladi? Men yulamanmi? Men yulaman. Ha, kelinligida. Kelinning vazifasi bu. Yulas. Shu kampir. Shu paytgacha kim yulgandi? Sen yulganmiding? Endi sen yulasan. Agar erimga miq etsang, o'shadan o'zing yediraman. Tushundingmi? Tur davay. Xo'p, shunaqa kela olaman deb o'ylamadim. Uvillamasdan ish qiling. Shuni kursini. Ben boshqa dardim to'kadiganim ham qolmadi. Shuni kursini. Oyi, jodugarga ishlarni qildirmayman. O'zi chaqqon qotdi. Siz qiling, oyijon. Lekin chiqon qo'raman. Qariganimda. Ming'illamasa bu kampir. Hop, qo'yma. Kampir. Sen gitmasdan barman ish qiling. Hozir meni erim keladi. Shamshod aka keladilar. Tez bir ish qiling. Ovqat qilishingiz kerak hali. Voy belim. Voy. Ha, shu kampir yana o'tirib oldingizmi? Ovqat solishtiring. Voy, birpas. Birpas o'tiring. Birpas o'tiring. Ovqat solishtiring. Birpas o'tiring. Ona, turing. Os. Ona. Ha, voy. Yonimga yo'qma qilasiz, voy. Turing, ayt yo'q qoldi. Voy Jodigar. Nima tush ko'rdingiz? Voy Jodigar kelib qopti uyimga. Nima bo'ldi? Voy Jodigar kelib qopti. Hey, uzoqlashmaydi. Hali ikkinchi qismim bor. Ha, aytgancha like bilan komment esdan chiqmasin. Aşkımız yaralar bitmez. Sağınıp yana bir ko'rmas. Seni